Buni yo operatsiya qilib oldirib tashlash kerak yoki bir umr doim dori ichib yurish kerak bo'ladi. Azamat aka qarang, prostata bezi bilan adenoma, hozir siz mendan so'radingiz, bu menda prostatitmi yoki adenomami? Adenomani deb sal qo'rqib ketdingiz-da hozir. Sal qo'rqib ketdingiz. Qarang, sizda kakras o'sha 70-yil ekansiz, o'rtada ikki xil narsa bo'ladi. Siz aytayotgan narsa, ya'ni kechqurun hojatlarga chiqish, hojatga chiqqandan keyin, ya'ni siydik oxirigacha tushmagandek bo'lish, yana qayta kelishi, naporlarni slabiylashib qolishi, to'g'rimi? Naporlarni slabiylashib qolishi, tez-tez siyishlar, mana shu tez-tez siyish, siydik oxirigacha tushmagandek bo'lish, naporni pasayishi, kechqurun hojatlarga chiqish. Kechasi 3-4 marta chiqasiz. 3-4 marta chiqishlar bu ikkita kasallikda ham bir xil bo'ladi. Prostatitda ham, prostata bezining adenomasida ham shunaqa bo'ladi. Juda ko'pchilik adashadi, ya'ni prostatitni lichinasi bilan adenoma lichinasi adashtiradi. Bu ikki xil narsa, ajratib olish kerak bo'ladi. Prostata bezining shamollashishi, oddiy shamollashi bu prostatit deyiladi. Uni lichina qilib qaytarsa bo'ladi. Prostata bezining adenomasi bu prostata bezida gulkaronga o'xshab o'sma o'sib chiqadi. Buni yo operatsiya qilib oldirib tashlash kerak yoki bir umr doim dori ichib yurish kerak bo'ladi. Shuni ajratib olishimiz kerak. Bu prostatitmi, adenoma?